Asası tamarkamız 20 sötik tamarka var. Şundan şu uydu aldı tamamı 3,5 sötik yer var. Bu 3,5 sötikte 1,5 sötikte intensif olmakamız. Amerikanlı Michigan degan sorttan ekken ben. Orasıga çisnok, aş kökü, 90 başta ekillerde ekken ben o fazla yığıştır yapız. Çisnoydu, yığıştı gördüyüz. Onu orasıga handalak ekken ben. Kartoşka. Kartoşka hemen bu kaldı. Kartoşkadan keyin yana ikinci ekinde fasol ekamız. Fasol yığıştırıp alandan keyin yana 90 başta ekillerde ekamız. Baliqchi tumanining Omonariq mahalla fuqarolar yig'inida ana shunday xayrli tashabbus keng yoyilgan. Kim o'zlarga dehqonchilik qilish ko'pni ko'rgan tomorqa sarasrolarini hatto qo'llanma sifatida ishlab chiqqan Shavkat aka tomonidan keng ommalashtirildi. Tomorqadan unumli foydalanishning istiqbollari. Ko'rib turganingizdek, ushbu hududda, demak, 1,5 sotix maydonga ekilgan mana bu yarim pakana olma navlaridan o'tgan yilda 1,5 tonnagacha hosil olingan va olmani ostidan esa 1 yilda 3 martagacha hosil olish imkoniyati mavjud. Hozirda olma ostida dastlabki xandalak urug'lari yerga qadalgan va xandalak yaqin kunlarda pishib yetilishi rejalashtirilgan. Bundan tashqari sarimsoq, piyoz qolaversa kartoshka mahsulotlari ham yetishtiriladi. Intensiv usulda yetishtirilayotgan yarim pakana olma ostida xandalak parvarish qilinmoqda. Bir tarafta kartoshka gullagan, sarimsoq piyozdan esa 800 million so'm atrofida daromad ham olingan. Bu yoqda esa gilos g'arq pishdi. Xo'jalikning orqa qismida ikkita issiqxona bor. Ularning birida sitrus mevalarining turli tumani parvarish qilinyapti. Mana bu issiqxonadagi banan esa joriy yilda mevaga kiribdi. Shu go'sht mahsulotidan guruch mahsuloti olamiz xolos. Oh yo'q. Boshqa narsa hamma o'zimiz agaratdan chiqardi. Agaratda oilani ponni hamma nima bilan, sabzavot, meva bilan hamma bilan ta'minlaydi. O'zimizdan ortganini xalqqa sotamiz. Siz aytingchi, mana shu bitta mavsumda o'zida necha pul daromad olasiz? Endi hozir Qo'qon gilozni o'zi ularda 2,5-3 million Qo'qon gilozdan daromad qildik. Endi bundan bag'a kartoshka boshqalarni hisoblasak, o'sha 30-40 millionga boradi. Asos daromad. Endi hali aytganda 4 sotikda tiplisamiz bor, tiplisda 2ta tiplisamiz bor, tiplisada pomidori, bodring nima qilamiz? Bulardan ham daromad qilamiz. 6-7 million daromad qilinadi. U mehnatga bog'liq. Yerning har bir qarichi rizq beradi deydi tomorqachi. Shaftoli, anor, jida, parmanchak, loviya qo'yingki, xonadon egasi aytganidek ro'zg'or uchun faqat un yo guruch xarid qilinadi xolos. Qolgani mehnat evaziga oilani butligini ta'minlaydi.